hech qanday manfaatlarsiz odamlarga yaxshilik qilmoqqa chog'langan, bu yo'lda hatto o'z jonini fido etishdan qaytmaydigan mart o'g'lonlar kamol topgan bu yurtda. Ularning qahramonliklari asrlardan asrlarga o'tib afsonaga aylangan. Oilada tug'ilgan o'g'il farzandini yurt koriga yaraydigan, vatani va oilasining xalaskori qilib tarbiyalashni niyat qilgan onajonlarimizga bag'ishlanadi bu kitob. Shuningdek, mehnatim, nomusim, g'ururim bilan el orasida hurmat qozonaman degan ulug' maqsad bilan yashayotgan yosh do'stlarimiz uchun hamdir bu kitob. Azaliy va o'lmas mavzu, yaxshilik va uning inson hayotidagi o'rni masalasiga bag'ishlangan najot afsona qissasini e'tiboringizga havola qilishdan maqsadimiz. Bugun kamolga yetayotgan qadr-qimmat masalalari biroz unut bo'layotgan axborotlashuv asrida yosh do'stlarimizga ular buyuk avlodning ajdodi ekanliklarini eslatishdan iboratdir. Pirimqul Qodirov, najot afsona qissasi.